Sekin yur, sekin yur, suv chachiratma, sekin yur. Bo'ldi, давай, бегом. Rais bor, rais bor. Men velosipedimni o'g'irlab ketishdi, yordam bering. Og'zingni sepib chiqib ketadi, sekin tushunarli qilib gapir, nima bo'ldi? Velosipedimni kimdir o'g'irlab ketibdi, o'shanga topib bering, yordam bering. Bo'ldi, topib beraman. Hop. Hammaga assalomu alaykum, akalar. Bugun Nyu-York shtatini Manhattan shahridamiz. Ya'ni Manhattan dunyodagi eng bir rivojlangan shaharlardan biri va bu eng rivojlangan shaharlardan birida o'zimizni milliy, ya'ni O'zbekistonda hamda Namanganda ishlab chiqariluvchi Dimaretti, ya'ni tekstil fabrikasini представители sifatida turibmiz. Mana ustimda ko'rib turgan kostyum shimlar, mana shu yerda ko'rgan полный kostyum shimlar hammasi Mambo. Eshitdinglarmi? Real haliyam gol uryapti ekan, to'xtamabdi. Уже hozir 9-chisini, 10-chisini uribdi hozir. Uni ham VAR ko'ryapti ekan yana kamiga hozir. Ana o'zimizni yoshligimizda mahallalarda, qishloqlarda bunday Uy. Qara, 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 qo'lni muzlashini qara. O'zbekistonga 22-24 yanvar kunlari sovuq va nam havo oqimi kirib kelmoqda. Bu haqda O'zgidromet ma'lum qildi. Xususan, 22 yanvar hamda 23 yanvar kechasi va ertalab O'zbekiston bo'ylab qor yog'ishi kutilmoqda. Yo'llarda yaxmalak holati kuzatiladi. Respublikaning tog' Jahon chempionatiga Ronaldu, Lamin Yamal, Mbappe, Holand shu kabi Yevropa futbolchilari bormasligi mumkin. Nimaga deysizlarmi? Eng katta sababchisi. Aduh, bobo. Wajib Pak. Ой-ой-ой, черепашка, черепашка. Минута. Гоните. Черепашка. Пятая минута. Abdukodir Khusanov is a name few may have heard before his move to City in January. To fully understand his story, we have to go back to where it all began, in the Uzbek capital of Tashkent on a leap year in 2004. Khusanov took his first Abdukodir Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Anime ko'rasiz? Ha? Eng yoqtirgan animesi qaysi? Multfilmlar ichida Masha bilan Medvedь. Ha? Rahmat kattakon. Ha. Assalomu alaykum. Salom. To'xtang. Omadli свисток. Men aka bo'lishi. Tushunmadim. Mindonmi? Nima, eshitmayapsizmi? Min? Ha? Minni qo'lingizda ushlab ko'rganmisiz, aka? Aka, somsalarni reklama qilyapsiz, telefonni reklama qiling, брат. Ha, telefon reklama. Bir Sivas uğru. Ben yarim. Madridning Real klubi sobiq bosh murabbiyi Xabi Alonso jamoani tark etganidan so'ng bir Yosh bolamsan. Oldinda mustaqil hayot, xarajatlaringni umuman qoplamaydigan maosh seni kutib turibdi. Bu As Suarez. What? Messi. Oh, yeah. In another life. ضاعت الكرة، فينيسيوس استلمها، فينيسيوس جونيور، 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 بابا بابا جونيور، جول! This might be the Bitta PlayStation bilan Yandex Alisani kattasini olib bergan odamga нахуй teppa tekin reklama qilib beraman. Uyimda 3 kun yashashiga ruxsat beraman. Birga achomlashib uxlaymiz. Bitta PlayStation Korxonalarimiz qolib ketmabdimi? Qopti, aka, qopti. Mana shunda, aka, qolmasin, iloji boricha tugatib berib ketinglar. O'tganda man hijolatli o'rtangizdan aylanib so'rab keluvdilar. Qolmasin. Do'stlar, bugun информативный video emas. Bugun dam olaman. Ikkita uchta o'rtog'imni chaqirib xushchaq Mbappedan zarba va super gol. Mbappeni butun dunyoga tanishtirgan gol. Hop, Azimov bu yoniga. Mol qochiramiz 200 ming. Ko'tingni po'qini artolmaysan. Qanday qilib san mol qochirasan, mol? San qanday qilib 200 mingga mol qochirasan, Davlat? Davlatjon, san daraxtdan bitta olmani uzolmaysan, Davlat. Qanday qilib san mol qochirasan, Davlatjon? Ko'tingni Qizim tashlab ketdi, nima qilay? Jamshidbek. Eng yaqin oshnangizni oldiga borib turib, xuddi shunday deng, betiga qarab turib, "Sevgan qizim tashlab ketdi, do'stim", deb turib, bitta tizzaga turib, shunday cho'chog'ini ochib turib. Bo'ldi, bo'ldi, aka, kelyapman dedim-ku. Voy, tushunmadim. Mashinamga hech nima qilmadim hech qilib. Ha, nogiron. Voy, бля. Ha, nogiron. Oyoq yurmaydigan, yuravermaydigan emas u. O'zim boplayman uni. Ya, mana bu turishini qarang, ikki barobar arzon qilib qo'ygan. Madina. Uxlab yotsangiz ham YouTube sizga E, bo'larkan-ku mana, bo'larkan-ku. Oltita yonma-yon o'yinchilarga qo'yilgan ballarni ko'ringlar. Vinilarni ko'ringlar. Mbappega zo'r edi. Vinilarni qanday o'ynaganini ko'ringlar. Obbo, bu Real qaytdimi deb o'ylayapman. Men qancha duo Sizni tasavvuringizni, sizni yoningizda qanaqa yigit bo'lishi kerak? Oy. على الجهة اليمنى راح فرانكو مارتانتونو حول يمر فرانكو، ما زال فرانكو محتفظ بالكرة، مارتانتونو، كرة في العمق خطيرة لفالفيردي، التسديد. كل مرة مبابي، كل مرة مبابي هو اللي بيسجل. Doktor, uylanmagan bolalar kuniga shu Oh shit, chill, chill, little girl. Oh shit, sorry. Mana opamizni, mana opamiz taniganlar bo'lsa deydi. Bu inson mendan ham mashhur inson. Jonlari sog' bo'lsin. Salomat bo'linglar. Mana opamizni. Bugun Vinisius muxlislar tomonidan qo'llab-quvvatlandi va jamoaning eng yaxshi futbolchisi edi. Vinisius bilan nima haqida gaplashdingiz? Bilasizmi? Bugun biz aynan o'sha Vinisiusni ko'rdik. Bernabeu uning tomonida bo'lsa, u to'siqsiz. Agar biz barcha sovrinlar uchun kurashmoqchi bo'lsak, u bizga zarur. Men uning uchun juda xursandman. U bunga loyiq edi. U jamoa a'zolarining quchoqlanishiga va stadiondagi olqishlarga Sevdim seni, yondim, yondim. Bu deyman, Real Madrid Chempionlar Ligasini tomiriga tushib olgan shekilli. O'zi Allo, eshitaman. O'qituvchi. Assalomu alaykum. Men Doston ustoziman. A, Doston ustozi, yaxshimisiz? Doston ustozi. Ha, Doston ustozi. Ha, Doston ustozi. Ha, Doston onasiman. Ha, Doston onasi. Ha, Doston ustozi. Yaxshimisiz, Doston onasi? Yaxshi, rahmat, o'zingiz, Doston ustozi.